15 kun oldin mana shu mashg'ulotimizga kelganingizda nima muammo bilan kelgandingiz? Davleniya, vahima, uyqusizlik, ichagarimda og'riq bor edi. Ichalaringizda og'riq bor edi. Mana bugun shu muammolar nima bo'ldi? Qanday bo'ldi? 3 kundan keyin yaxshi uxlay boshladim. 3 kundan boshlab. 3 kundan boshlab uyqu yaxshilandi. Uyqum yaxshilandi. Davleniyam normada 120 ga 80. Vahimam ham yaxshilandi. Bemalol borib kelyapsizmi? Hozir bemalol borib kelyapman. Nevaramni bog'chada qo'yib, bir qiz nevaramni maktabda qo'yib, bemalol o'zim yuribman. Oldin o'zingiz yurarmasmisiz? Sizni birov boshqarib yurardi? Boshqarib yurardi. Qo'rqardingiz? Qo'rqardim. Vahimam bor edi. Yuragimda katta bir tugun vahimam bor edi. Hozir shu narsalar 3 kundan keyin yo'qolib, mana bugun 13 kun o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Qorin sohadagi og'riq nima? Qorin sohadagi og'rig'im yo'qoldi. Necha kundan yo'qoldi? 2-chi, 3-chi kundan o'zi boshimdagi og'rig'im bilan ichaklarimdagi og'riqlarim yo'qoldi. Umumiy olganda hozir necha foiz sog'lomsiz? Umumiy olganda hozir 100% sog'lomman. Odam dori-darmonsiz sog'ayotganmi? Odam dori-darmonsiz ham sog'ayotgan. Men bunga ishondim. Psixologik treninglar sizni sog'ayib ketishga yordam berdimi yoki bo'lmasa bu yerdan chiqib biror joyga lechinaga bordingizmi? Yo'q. Lechinaga borganim yo'q. Bironta dori-darmon ichganim yo'q. Mana shu trening menga juda katta yordam berdi. Shu trening insonlarning hayot o'zgarishiga yordam berar ekanda. Berar ekan. Men bunga ishondim. 100% ishondim. Endi bundan buyon soppa-sog' yashab yuraverasizmi? Bundan buyog'iga soppa-sog'